Endi shu va boshqa mavzulardagi lavhalarga alohida to'xtalamiz. Sayyor qabullar aholi muammolarini joylarda tez va samarali hal etishga imkon berish bilan birga, hududlarda yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarni aniqlash va bartaraf etishda davlat organlari va tashkilotlar oldiga vazifalar qo'yayotgani va shu vazifalarni to'laqonli bajarishga undayotgani bilan muhim ahamiyat kasb etmoqda. Kuni kecha Yangiobod tumanida o'tkazilgan qabul jarayonidan muxbirimiz xabar beradi. Jizzax viloyati huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlari rahbarlarining navbatdagi ommaviy sayyor qabuli Yangiobod tumanida tashkil etildi. Viloyat darajasidagi idora va tashkilotlar rahbarlari ishtirokida muammoli masalalarga yechim izlandi. Sayyor qabul avvalda so'z olganlar muammoning katta kichigi bo'lmasligi, gap unga munosabat va yechimda ekanligini ta'kidlagan holda, fuqarolarni qiynab kelayotgan masalalarni qisqa muddatda bartaraf etish yo'lida ish yuritish lozimligi borasidagi fikr-mulohazalarini bildirishdi. Shundan so'ng viloyatdagi huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlari rahbarlari o'zlariga ajratilgan xonalarda fuqarolarni qabul qilishdi. Ziyodulla Begimqulov tijorat bankidan kredit olib, o'z tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish niyatida yurgandi. U ayni shu masala yuzasidan o'zini qiynab kelayotgan muammoga yechim izlab, sayyor qabulda ishtirok etdi. 3 oydan buyon kredit masalasi bo'yicha qiynalib yurgandim. Bir nechta joyga kredit masalasi bo'yicha uchradim, hal bo'lmay yurgandi. Shundan keyin huquqni muhofaza qiluvchi organlarning sayyor qabuli bo'layotganini eshitib, departamentning viloyat boshqarmasi boshlig'iga uchradim shu masala bo'yicha. Bir nechta mutasaddi xodimlar bilan masala ko'rib chiqildi, ijobiy hal bo'ldi. Shu kabi sayyor qabullar fuqarolarni qiynab kelayotgan masalalarni hal qilishda yaxshigina yordam beradi. Men o'zim mana hayot tajribamda ko'rdim. Men o'zim nima qiynalib yurgandim, masalam hal bo'ldi. Shu kuni majburiy ijro byurosi Jizzax viloyat boshqarmasi rahbari tomonidan olib borilgan tushuntirish ishlari natijasida ajrim yoqasida turgan bir oilaning yarashtiruviga erishildi. Fuqarolarning soliq undiruvi, sud huquq masalalari borasidagi murojaatlari ham mas'ullar ishtirokida o'rganib chiqildi. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i qabulda bo'lgan Abdug'afor Sheraliyev ko'p yillik muammoning bartaraf etilganidan mamnun bo'lib, mahalladoshlari nomidan minnatdorchilik bildirdi. Sayyor qabulga viloyatimiz ichki ishlar boshlig'iga ichimlik suv masalasi bo'yicha murojaat qilgan edim. U kishiga katta tashakkur, rahmat. Tumanimiz ichki ishlar boshlig'iga Havodor fuqarolar yig'inining Gulzor ko'chasida 15 ta xonadonga ichimlik suv masalasi qiynab kelar edi. Trassa tortilgan edi, faqat do'nglikdan tortilgan edi. Ular hozir bizga texnikamizdan yordam qildi, o'sha tortilgan trassani pastga tushirib, ichimlik suvi bilan ta'minlab berishdi. Hozirgi vaqtda o'sha 15 xonadon nomidan ular hammalariga katta tashakkur bildiramiz. Ta'kidlash kerak, ommaviy qabulga kelib tushgan murojaatlarning asosiy mazmuni sud huquq, bandlik va ijtimoiy himoya masalalaridan iborat bo'ldi. Qabulda 52 yaqin murojaat qabul qilinib, shundan 23 ta subsidiya, bank krediti hamda sud faoliyati bilan bog'liq murojaatlar joyida hal etildi. O'rganish talab qiladigan murojaatlar ijroga yo'naltirildi.